Kunning eng muhim va dolzarb yangiliklarini bizning kanalimizda kuzatib boring. Kanalga like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. Biz esa davom etamiz. Tolibon harakati so'nggi 24 kun ichida Afg'onistonning 13 ta hududini o'z nazorati ostiga oldi. Bu Tolibonning qisqa vaqt ichida bosib olishga muvaffaq bo'lgan maksimal sonli maydoni. Bu haqda Interfax yozmoqda. Qayd etilishicha, toliblar Badaxshon viloyatidagi 9 ta tuman, Afg'onistonning shimoli-sharqidagi Shahar viloyatidagi 2 ta tuman hamda mamlakat sharqidagi Paktiya va janubiy Qandahor viloyatidagi 1 ta tuman ustidagi nazoratni o'rnatgan. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, toliblar ayni paytda mamlakatning 370 ta tumanidan 110 tasini nazorat qilmoqda. O'z navbatida Afg'oniston Mudofaa vazirligi o'tgan kun davomida mamlakatning 9 tumanida bo'lib o'tgan janglar davomida 224 Tolibon a'zosi yo'q qilingani ma'lum qildi. Vazirlar toliblar bosib olgan hududlarni qaytarib olishga va'da berdi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Tolibon harakati Afg'onistonning Tohar viloyati Farxor tumanida joylashgan Ahmad Shoh Masudning eng yirik va tarixiy qarorgohi Chamani Xustexni egallab oldi. Shuningdek, toliblar G'aznaga hujum qilib Shahbesxon, Esfand, Al-Burnin, Qalqis, Jungal, Bagda tumanlarini egallab oldi. Afg'oniston Adliya vazirligi joriy yil 15-yildan talabalar o'qishini ko'chirishning yangi tartibi haqida ma'lum qildi. U bir qator bosqichlardan iborat. O'qishni ko'chirish jarayonlarining tartibi quyidagicha: o'qishni xorijiy davlatlardagi xalqaro mingtalik ro'yxatga kirgan oliy ta'lim tashkilotlaridan O'zbekistondagi davlat oliy ta'lim muassasalarining mos va turdosh yo'nalishlariga ko'chirishda alohida iqtidor talab etiladigan yo'nalishlar bo'yicha kasbiy imtihonlar, boshqa yo'nalishlar bo'yicha test o'tkaziladi. Test va kasbiy imtihonlar bo'yicha o'tish ballari joriy yil 25-iyulgacha, keyinchalik har yili 15-iyulgacha belgilanadi hamda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinadi. O'tish baldan past bo'lib to'plangan talabalar tabaqalashtirilgan to'lov-kontrakt asosida o'qishga qabul qilinadi. Test va kasbiy imtihonlar natijalari Davlat test markazi hamda oliy ta'lim muassasalarining rasmiy veb-saytlarida e'lon qilinadi. Qayd etilishicha, o'qishni xorijiy davlatlardagi oliy ta'lim tashkilotlaridan O'zbekistondagi davlat oliy ta'lim muassasalarining mos va turdosh bo'lmagan yo'nalishlarga ko'chirishga ruxsat etilmaydi. Ikki vazn toifasida sobiq chempion Konor Makgregor Dastin Porega qarshi jangi oldidan yana bir bor fikr bildirdi. Makgregorning fikricha, u bilan 3-marta jang qilish tezroq o'lish bilan barobar. Men bilan 3-marta jang qilish tezroq go'rga kirish degani. U bunga ruhan tayyor bo'lishi bilan yonimga kelaversin, deydi Konor Makgregor. Konor ushbu so'zlari bilan 10-iyul kuni 264 doirasida jang qiladigan Dastin Poreni nazarda tutmoqda. Eslatib o'tamiz, Konor Makgregorning so'nggi jangi ham aynan Dastin Porega qarshi kechgan edi. 24-yanvar kuni bo'lib o'tgan bahsda Pore Konorni 2-raunddayoq nokautga uchratib g'alabani qo'lga kiritgan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherboyev Surxondaryo viloyati Denov tumanida yuzlab, balki minglab daraxt kesib tashlanib, ayrimlari sotuvga qo'yilganini ma'lum qildi. Kusherboyev kesilgan daraxtlar tasvirlarini o'zining Telegramdagi kanalida bo'lishdi. Uning yozishicha, Denov tumani markazidagi Sharof Rashidov namozgoh mahallasida o'tgan yo'l qatnov qismi va boshqa yerlarda ham yuzlab, balki minglabdir qimmatbaho daraxtlar oshkora kesib tashlangan, hatto o'tin sifatida sotuvga qo'yilganlari ham bor. Har qadamda kesilgan daraxt o'rniga duch kelib yig'lamoqdan bera bo'lasiz. Qonunsizlikning cho'qqisi, vaziyatga izoh talab qilishning keragi ham yo'qmi deymanda. Chunki Surxondaryoda qonunlar ishlamasligi, mas'ullar qonun oldida javob bermasligi ko'pchiligimiz o'rganib ham qoldik. Prezident farmoni ham oyoq osti qilinmoqda, lekin hamma jim. Bu hududning o'z qonuni borga o'xshaydi, yashasin qonunsizlik, o'lsin ona tabiat, deya yozadi deputat. Kusherboyevning mahalliy aholiga tayanib qayd etishicha, Denov tumani yangi qurilayotgan hokimlik binosi qarshisidagi 100 ga yaqin manzarali qimmatbaho daraxtlar ham obodonlashtirish bahonasida kesib tashlangan. Ayni vaqtda Denovda qurilishlar avjida ketayotganini inobatga olsak, biz bilgan bitta holat, xolos bizga ma'lum bo'lmaganlari qancha ekan deya dolzarb savolni o'rtaga tashlamoqda u. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 50-moddasiga ko'ra, fuqarolar atrof tabiiy muhitga ehtiyotkorona munosabatda bo'lishga majburdirlar. Bu qomusning 15-moddasi. O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi va qonunlarining ustunligi so'zsiz tan olinadi. Davlat, uning organlari, mansabdor shaxslar, jamoat birlashmalari, fuqarolar konstitutsiya va qonunlarga muvofiq ish ko'radilar, deyiladi bosh qomusimiz Konstitutsiyamizda. Biroq O'zbekiston hududida TikTok va bir qator ijtimoiy tarmoqlarga kirish cheklangani haqida xabar berilgandi. Namangan viloyati hokimi Shavkatjon Abdurazzoqovning fikricha, ularni bir oyga bloklab, hammani kitob va gazetaga o'tkazish kerak.
Namangan viloyat hokimi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda aytishicha, bloklangan ijtimoiy tarmoqlardagi bemaza xabarlar odamlarni davlina qilmoqda. Biri balolarni blokladi deb shovqin qilishyapti. Aslida ularni bir oyga bloklab, hammani kitob va gazeta o'qishga o'tkazish kerak. Bemaza xabarlar odamlarni davlina qilyapti. Yoshlarni kitob bilan, ota-onasi bilan gaplashishga o'rgatish kerak. Qaysi yosh ota-onasining oldiga borib 1 soat gaplashib o'tira oladi, lekin internetda 2 soat, yarim kun, bir kunlab qolib ketadi. Shuning uchun yoshlarimiz internetda o'tirishdan ko'ra ko'proq kitob o'qish kerak, deydi hokim. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 2-yildan O'zbekiston hududida Twitter, TikTok va Vkontakte kirish cheklandi. Avvalroq O'zbekiston yuqoridagi kompaniyalarga serverlarni O'zbekistonga ko'chirish bo'yicha talabnomalar yuborgandi. Bortida 2 nafar uchuvchisi bo'lgan An-2 samolyoti Qozog'istonning Qizilo'rda shahri yaqinida qulab tushdi. Samolyot guruch dalalarini qayta ishlayotgan bo'lgan. Bu haqda Tengrinews mahalliy nashri Qozog'iston Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmatiga tayanib yozmoqda. Qayd etishicha, hodisa bugun 4-iyul kuni mahalliy vaqt bilan ertalab soat 7:00 da yuz bergan. 4-iyul kuni soat 07:00 da Qizilo'rda shahrining Qorovultabe qishlog'idan 12 kilometr uzoqlikda An-2 samolyoti guruch dalalarini qayta ishlash paytida qulab tushdi. Favqulodda qo'nish paytida texnik nosozliklar tufayli parvozdan bir necha kilometr o'tgach samolyot maydonga qulagan. Bortda 1954-yilda tug'ilgan 2 nafar uchuvchi bo'lgan, deyiladi xabarda. Ma'lum qilinishicha, uchuvchilar shifoxonaga yotqizilgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ularning ahvoli qoniqarli deb topilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Filippinda bortida 85 kishi bo'lgan harbiy havo kuchlarining S-130 harbiy transport samolyoti halokatga uchragandi. Dunyoning qator davlatlarida bo'lgani kabi O'zbekistonda ham havo harorati 40 gradusdan yuqori bo'lmoqda. Xo'sh, yozning bunday jazirama ob-havo kunlarida oftob urmasligi uchun nima qilish kerak? Qanday kiyinish va ovqatlanish lozim? Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari sanitariya, epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i Bahodir Yusupaliyev jaziramadan saqlanish bo'yicha tavsiyalar berib o'tdi. Ma'lumotlarga qaraganda, O'zbekistonning ayrim hududlarida havo harorati keskin ko'tarilib, kechasi +25, +27 daraja, kunduzi esa +38-43 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Hatto janubiy viloyatlarda havo harorati +45, +47 darajagacha ko'tarilishi mumkin. O'zbekiston aholisi bunday anomal issiq iqlim kunlarida zarurat sezganda 103 xizmatiga murojaat qilib, tunu kun sifatli tibbiy yordam olishi mumkin. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi va uning hududlaridagi 13 ta tuman filiali hamda 173 ta tuman va shahar bo'limlarida zarur dori-darmonlar bilan yetarli miqdorda to'liq ta'minlangan. Bundan tashqari, ushbu holat yuzasidan Sog'liqni saqlash vazirligining alohida nazorati tashkil etilgan. Qolaversa, Sog'liqni saqlash vazirligining 1003 qisqa raqamli kol markazi faoliyat ko'rsatmoqda. Shuni ham aytib o'tish kerakki, kuzatilayotgan bunday jazirama kunlarda birinchi navbatda boshni quyosh nuridan asrash muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki bosh miyadan katta arteriya, vena qon tomirlari o'tgan bo'lib, kunning issiq vaqtida bosh yalang yurganda bosh qizib, butun tanada issiq qon aylanib, insonlarni oftob urishiga olib kelishi mumkin. Buning oqibatida tana haroratining ko'tarilishi, terining qizarishi, holdan toyish, nafas olish va puls tezlashishi, yurakni tez urishi, bosh og'rishi, bosh aylanishi, ko'ngil aynishi, qayt qilish, hushdan ketish holatlari kuzatilishi mumkin.